Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan Berdiyev Javohir. Bugun sizlar bilan React darslarimizda davom etamiz. O'tgan darsda bizlar sizlar bilan React ga kirish va React ni o'rnatish, ya'ni npx create React qilib va buni React ichidagi ba'zi bir holatlar bo'yicha qisqacha tanishib chiqdik. Bugun sizlar bilan React o'zi qanday ishlaydi, qanday tamoyillarda, ya'ni bizaga qanday yordami bor o'zi aslida. Mana shuni haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Ya'ni bizlarda birinchi o'rinda bilib olishimiz kerak bo'lgan narsa JSX. Ya'ni JSX degan texnologiya bor React'da. Bu nima qilib beradi? Ya'ni JSX texnologiyasini asosiy qiladigan vazifasi HTML'da JavaScript kodni ichida ishlatishga yordam beradi. Ya'ni bizlar HTML kodlarimiz bor edi shu vaqtgacha. DOM'da agar yozadigan bo'lsak, DOM HTML JavaScript yozadigan bo'lsak, bizlar JavaScriptni boshqacha yozardik. Ya'ni HTML holatlarini birinchi o'rinda HTMLga yozib olib, HTMLdan keyin JavaScript holatiga chaqirib, ya'ni bironta ID bilan nomlab olib yoki bironta click holatini aniqlab, keyin murojaat qilardik. Ya'ni JavaScript ichida, ya'ni JavaScript ichida HTML kodni ishlatmasdik. Mana shu narsa bizlarda ba'zida muammo bo'lib qoladi. Ya'ni bizlar React umumiy JavaScript ustiga qurilgan va JavaScript ichida birdaniga HTML kodlarni ham ishlatib ketish qulayligi bo'lsa juda yaxshi bo'lardi. Va mana shu uchun bizlarga JSX texnologiyasi anchagina yordamga keladi. Va bu haqida ham qisqacha gaplashib o'tamiz. Ya'ni mana bunday yozsak, aslida JavaScript holatimiz xato beradi. Ya'ni agar bizlar mayda konsolga o'tsak va yozsak bu yerda. Misol uchun H1 Hello World deb H1ni konsolga chiqarib yuborsak, buni console.log bu bizlarga xato beradi, chunki mana bu belgini o'zi birdaniga tanimasdi. Agar bu belgini bizlar o'rab qo'ysak, stringga aylanib ketardi bu belgimiz. Agar buni o'radigan bo'lsak, ya'ni bu holatimiz stringga aylanib, umumiy holatda bizlarga matn ko'rinishida chiqarib berardi. Lekin bizlar mana bu holatni ishlatib, uni keyin HTMLga qaytarib chaqirib ishlatishimiz agar imkoniyati bo'lsa, bizlarga juda yaxshi bo'lardi. Va buni JSX texnologiyasi qo'shib berdi, lekin buni ham 100% yaxshi degani emas. Ya'ni buni taraflari ham bor. Ba'zilar bu narsaga norozi bo'lishgan, ya'ni boshda chiqib kelgan paytda, ya'ni HTML HTMLda yozilsin, JavaScript JavaScriptda yozilsin. Nimaga kerak ikkita tilda birdaniga aralashtirib, ya'ni til degani ikkita texnologiyani aralashtirib. Ya'ni HTML ham o'ziga ma'no til, lekin dastlash tili emas. Shuni nazarda tutib ketyapman. Ikkita texnologiyani aralashtirib nima keragi bor? Ikkalasi bir-biriga o'rtada murojaat qiladigan vosita qo'shish kerak, shu yetarli degan. Lekin JSX texnologiyalar ikkalasini birlashtirib yuboraylik, birdaniga masalan bizlarda ortiqcha o'rtada bog'lab beradigan emas, birdaniga ikkalasi bir-biriga bog'liq bo'lsa, ikkalasini ham ishlatib ketaverganimiz ma'qulroq degan yechimga kelishgan. Xo'p, bizlar JSX'dan foydalanamiz, React'dan foydalanganimiz uchun bizlarda hozircha boshqa yaxshiroq tanlov yo'q. Agar biz Angular yoki Vue'da ishlaganimizda u boshqacha bo'lardi. Xo'p, endi buni tushunib olish uchun qanday strukturada ishlashini tushunib olish uchun CodePen'ga kiramiz. CodePen ne afzal tomonlari, bu o'zi editor sifatida chiqqan boshdan bosh. Ya'ni editor sifatida nima? Bizlar HTML, JavaScript, CSS kodlarimizni yozib, boil qilib, ya'ni internetda o'zida birdaniga ko'rib ketishimiz uchun alohida editor sifatida chiqqan bu. Va keyinchalik nima bo'ldiki, bunda editor sifatida foydalanib, koderlar juda yaxshi-yaxshi ishlarni taqdim qila boshlashdi. Va ko'ryapsizlar, frontend bo'yicha 1.8 milliondan ortiq ishlar bor ekan. Juda ko'p ishlar va mana HTML, CSSda qilingan. Bunda ko'pi public, ya'ni ochiq kodlar. Masalan, ixtiyoriy bironta sizga yoqqan ishni olib ishlatishingizga ruxsati bo'lib qoldi. Va bu koderlarga juda yaxshi imkoniyat tug'dirdi. Misol uchun sizga
kotibini haqida qisqacha oldin ham dars qilgandim. Menimcha agar hech kim ko'rmagan bo'lsangiz, YouTube kanaliga kirsangiz, YouTube kanalda menimcha adashmasam kotibin haqida dars chiqargandim. Bu yerda oldinroq oxirgi baytlar chiqardimmi? Bir de namını nima deb yozganman? Hozir HTML CSS responsive data. Mana bu yerda. Ya'ni mana shu yerda chiqargan ekanman. Bir kirib ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni CodePen haqida unda nimalar qilish mumkin va nimalarni yasash mumkin va shu haqida qisqacha gaplashamiz. Xo'p, hozir biz editordan foydalanib turamiz. Nimaga? React tushunib olish uchun. React'i tushunib olish uchun bunda Babel kutubxonasini bog'lasak bo'ladi bizga. Ya'ni Babel kutubxonasi bizlarga JSX ni sherda foydalanish ruxsatiga ega bo'lamiz va shuning uchun sherdan foydalanishimiz yaxshiroq. Va bu yerda React izlaymiz, ya'ni React 12 ta bibliotekasini o'rnatib qo'yamiz. Mana bu yerda React DOM va React'i ikkita holatini ulab qo'yamiz. React DOM va React JS'larda. Close qaytarib qo'yamiz va Babel holatida ishlayapti. Endi misol uchun tasavvur qilaylik, bizlarda ikkita ya'ni bir necha odamlarda anulari bor, kartalari, ya'ni ma'lumotlarni saqlab turadigan misol uchun qutilarimiz bor. Ya'ni masalan div buni ozroq yaqinlashtirib olishga harakat qilaman. Ya'ni sizlarga yaxshiroq ko'rinish uchun. Yoki mana bunday yozib olsak ham bo'ladi. Ya'ni div birdan yovib ketamiz. Bunda o'zi yovib bermaydi. Yovib beradigan editorlari ham bo'lish, anulari ham, qo'shimchalari ham bo'lish kerak, lekin men ko'p ishlamaganim uchun, ya'ni buni o'zida ishlamaganim uchun ancha qulayliklarini ancha bilmayman. Lekin aslida buni ham qulayliklari ko'p. Misol uchun birinchi o'rinda ismi kelyapti. Masalan, Javohir. Ikkinchi o'rinda uni nimasidir yoki yoshimi holati kelyapti. Ya'ni masalan, yoshi. Masalan, your age masalan 20 yoshda. Xo'p. Bunga klass qo'shib qo'yamiz. Person. Va mana ko'rib turganimizdek, birinchi holatimiz uzr. Xo'p, ya'ni bizlarga bunaqa person, ya'ni obyektdek, ya'ni bir obyektni fotolab kelyapti. Ya'ni bunaqa holatimiz, masalan Shahzod. Yoshi masalan 18 da. Bunaqa obyektlarimiz juda ko'p kelishi mumkin. Ya'ni biron bir kartalardan iborat ma'lumotlarni o'zida saqlagan, ya'ni bunga nom yozib qo'yik, sysim, masalan person. Person this play line block margin 10 piksel. Buni ham anulari bor edi, agar border menimcha b mana control bilan probelni bossa chiqa ekan. Bni bosib border deb yozsa, anu control bilan probelni bossangiz chiqib kelar ekan. 1 piksel solid. Yaxshi, bu ham bir tomondan yaxshi, lekin hop, keyin padding berib qo'yik. Menga shunday yozib qo'yganim ma'qulroq, chunki uni shadow 0 2 piksel 2 piksel SSS width berib qo'yamiz. Keyspeksiya.
Ya'ni mana. Xo'p, ko'rib turganimizdek, bizlarda person obyekti bor, ya'ni person holatimiz bor. Ya'ni bundan bir necha kelishi mumkin. Ya'ni unda har safar ma'lumotlar o'zgarib keladi. Misol uchun bu Shahzod bo'lsa, keyingisi Rustam bo'ladi, keyingisi boshqa bo'ladi. Yosh o'zgaradi, boshqa o'zgaradi. Bunaqa har safar bizlar nima qilamiz? HTML'da ishlasak, copy paste, ya'ni mana shunday ishlashimiz kerak. Keyin copy paste qilishimizni ham yomon taraf, hay ishlasak bo'ladi. Ikkinchi yomon tarafi bizlar har safar mana bu ma'lumotlar o'zgarib kelaveradi. Lekin holat bitta. Bitta siysiz. Person bitta. Ya'ni H1 ichiga yozilish kerak hammasi. Yoshi 18, faqat masalan your page faqat 18 mish Shahzod degan yozuv o'zgarib kelaveradi. Misol uchun-da. Endi bizlar har safar shular uchun undan ko'ra JavaScript yozib qo'yganimiz ma'qulroq. Ya'ni qisqagina agar JavaScript yozishimizda iloji bo'layotgan bo'lsa, bizlar JavaScript'da mana shu narsani takomillashtirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bizlar boya ko'rganimizdek bu yerga bog'ladik. Uzr. Xo'p, ya'ni bizlar Babel'da uladik. Bu yerda nastroykadan, ya'ni bu yerda kutubxonalar qancha xohlagan kutubxonangizda, holatingizda ulashishingiz mumkin. Qaysi holatda yozmoqchisiz? Masalan, Babel'dami, TypeScript'dami? Va bu standartlar, ya'ni JavaScript o'zini yaqinda chiqib keladigan yaxshi-yaxshi yozish mumkin bo'lgan biblioteka va standartlar. Ya'ni bu yerda o'zi ko'rayotganingizdek, bu JSX. Agar TypeScript qo'yayotgan bo'lsangiz, umuman boshqa holatga o'ta. Hammasi o'zini holati bor. Endi bu yerda React ikkita kutubxonasini olib oldik va React'dagi holatlarni ham React DOM'da va React'da ishlatishimiz uchun. Xo'p, biz yozishni boshlaymiz. Bu yerdan birinchi o'rinda yozamiz. Buni holatini ozroq anosini kattalashtirsa bo'lmaymikan? Text types editor vidzini bir 3000 qilib qo'yik. Sal kattaroq holatda olish uchun. Xo'p, function. React'imiz asosan functional komponentdan ustiga qurilgan. Oldin klassik komponent edi, hozirgi kelib functional komponent. Ya'ni buni hozir qisqacha tushunib olasiz qanaqa yozilish tartibini. Ya'ni bu yerga function masalan qanaqa? Masalan person. Ya'ni person bu yerda eshikan shunday holatini o'zgartirman, shunday qo'yib qo'yik, qimirlavermaslik uchun. Endi bu yerda nima qaytaradi bizlarni functionimiz? Mana shu narsani aytamiz. Return. Return. Qaytaradigan holatimiz bizaga JSX, ya'ni HTML kodimizni qaytarib beradi. Ya'ni mana bu yerda yozgan. Qanday yozgan bo'lsak, xuddi shunday qaytarib berish kerak bo'ladi. Buni orqaga qaytarib o'tirik. Xo'p, keyin endi bizlar bu yerda umumiy holatni yozib oldik. Bu funksiyamiz, ya'ni mana shu tartibda ishlaydi. Faqat bu qayerga qaytaradi? Qayerga yuborish kerak? Mana shu kodimiz qayerga yuborish kerak? Va buning uchun bizlar bu yerda buni o'chiramiz. Ya'ni buni ID qo'yib qo'yamiz. Ya'ni shu ID'ga jo'natish kerak. Bizlarda ID'miz nomi masalan P1, ya'ni person 1. Ya'ni birinchi person degani. Qisqacha nomladim. Chunki ja uzuni ham bo'lmagani ma'qul. Endi bizlar ko'rganmiz, boya ko'rdik, nimani uladik? Birinchi o'rinda ya'ni React DOM'da uladik. Ya'ni React DOM'da ulab qo'ydik va shu React DOM orqali jo'natishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni render qilishimiz kerak. Ya'ni React DOM render. Ya'ni render qilib bizlar ma'lumotlarni umumiy holatga, ya'ni chiqarish holatiga jo'natishimiz mumkin. Va nimani render qilamiz? Ya'ni person'da. Person degan funksiya yozdik-ku. Person. Faqat bizlar umumiy holatdan voz kechamiz. Ya'ni oldin funksiyalarda shunday chaqirib, shunday holatda mana bunday holatda ishlatardik. Endi bunda unaqa emas. Bunda bizlarda alohida JSX'da komponenti, ya'ni xuddi HTML'ga o'xshab tag sifatida jo'natishimiz kerak bo'ladi. Faqatgina tagimiz mana shu tarzda bo'ladi. Faqat o'zini o'zi yopadi.
bu yerda o'zini o'zi yopish kerak. Agar yopmasa, bu xato hisoblanadi. Buni hali React o'ziga kirgan paytimizda to'laqonli gaplashamiz va endi xuddi oldin JavaScript yozganimizdek, ya'ni dokumentatsiya bilan document query selector query selector Emçe doğru yazdım. Hop, ID bunu yanına alıp koyarız. ID P1. Yani person 1'ge bizlerde halatımızda cönetip yubar dedik. Hop. Şimdi birden kura degen bulsak bana cevap ahır degen halatımız çıkıp geldi. Yani bunu ağzı uçup duramız. Bir madde bu uzu birden ge amnevliğine kıladı. Yani kodup edemez. Bir de kura yapız fakat yine shaxs o'tiribdi hozircha va mana bu holat o'zini saqlagan uchun va bu yerga p1 ni yozayotganimizda p1 ga jo'nat deyotganimiz biz class nomini ham qo'shib qo'yganmiz. Ya'ni class nom person agar class nomini o'chirayotgan bo'lsak hozircha bu yerda bir klassiz holatda keladi mana. Xuddi shu narsani ko'rib turganingizdek bizlar JavaScriptda ham xuddi shu holatda ishlatsak bo'lar ekan. Faqatgina bizlarda class deb e'lon qilinmaydi endi. Ya'ni JavaScript Babel ya'ni React'da bunda class name ve bu xuddi şu React ki umumiy holatda ishlaydi. Class name deb ilon qilinadi. Yani klasslari class name deb ilon qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Endi buni afzallik jihati nimada? Afzallik jihati endi bizlar xuddi shu holatni bitta emas. Buni o'chiramiz va bizlarga P2. Ya'ni shunaqa qilib ishlatamizmi? Ya'ni person 1, person 2, mana shu tartibda jo'natsak, endi buni ishlatishimiz uchun ya'ni bu yerdan yana bitta uni yaratishimiz kerak. Misol uchun, ya'ni person 2, buni ismi masalan Shahzod. Shahzod, yoshi 18da. 18da va mana bu yerga nima qilamiz? Ya'ni xuddi shuni copyright qilib person 2 2 bu P2 ga jo'nat. Aslini olganda bu yo'l xato. Ya'ni umumiy holatda bir narsani ikkinchi marta takrorlab qo'yish bu juda xato yo'l hisoblanadi. Ya'ni don't repeat yourself deydi. Ya'ni don't repeat yourself buni ko'pchilik eshitgandir. Ya'ni bu there don't birda don't repeat yourself deb o'zini birdaniga yozdik. Ya'ni bir ishni takrorlayvermaslik kerak. Ya'ni bitta narsani qildingizmi, ikkinchi marta shu narsani, ya'ni copy past qilishdan saqlaning. Ya'ni men bir nimani takrorlamayman, men bir kodni ikkinchi marta takrorlamayman deb yozaverganingizda foyda yo'q. Endi hop, bu yerda nima yechim bor? Yaxshiroq. Yaxshiroq yechimimiz endi bizlar bu yerda propsdan foydalanishimiz mumkin. Props nima qiladi? Props menga yozsak, agar ma'lumotlarni bu yerdan emas, mana ya'ni chaqirayotgan joyimizdan e'lon qilganimiz ma'qulroq. Ya'ni masalan props deb e'lon qilamiz qisqacha. Endi sizlar ba'zi narsalar hozircha oddiy qabul qilib keting va uni Reactda to'laqonli o'rganamiz. Hozir qisqacha React qanday ishlaydi degan savolga javob ketyapmiz. Ya'ni props biz aytamiz. Misol uchun bir de name holati bor. Name max. Masalan, yoki Javohir. Va yoshi bor. Umumiy qiymatda yoshi 20 da. Ve bizlerde kıymetlerimiz var. Şimdi bizler mana şu kıymetlerde props orkalı olsak buladı. Yani hazır. Bunu uçuramız. Bitti halatımız olursun. Ve bunu uçuramız. Cevahır degen halatımızda. Ve kurup durganızda benimce bir yerden uçsa gerek. Uçmadım.
Ha, boş anı koymasın diye yaptı. Bir de yazamız. Props. Yani aynen props gibi alışımız şart. Hop. Bir de hatalık var diye yaptı. Onun çıkartardı. Render. Person. Props. Name. Ve böbürge cünet. Ya doğru. Hazır bunu indi props'ke yazıp kuramız. Props yani name. Yani hatta abi sıfatı da cünet adı bir yürge. Hop. Bu yerde haliyem hatalık var mı? Ha, yazmasak bize hata biri yaptı ki. Huzur. Hop, hop şundan kaya. Şimdi bana bir gün props'tan keledigen hal attı. Nemesin o? Yaşını o. Yani kuradigen bize bitta bitti hal attı hesap koyduk. Ve bu yerde bari hal atlarımız bana şundan oladı indi. Yani bana bir de kuradigen bulsak. Yani props cevahır. HTML'de halatımız uzgarmaydı. Bir de hata var mı? 20. Katarda hangidir? Hatalı 152 ile yaptı diye yaptı. Render. Person. Name halatı. Ha name halatı uzur. Ben thing diye bazı geçim girerdi. Nokta virgül koyup gitip ben. Ben şu narsada da hata bakayım bize de. Benimki in de doğru buladı. Boya işlem atıyordu. Az cevahırdı eğer bir yerden uçurdukça işler mi ki? Hop. Bana cevahırdı gen sözümüz kim yaptı? Boş kalatı kili yaptı. Yani bana bir gün neyim kalatı ne olsa. Mesela babur olsa indi. Babur. Babur bulakken olsa. Babur kalatı kili uğradı. Yani bizler. Bana şu kalatı props gözü bir de ilan kıp. Ve bir yerde çakra var yaptı. Hot şu halat. Bana bir yerde props yazıladı. Yani bugün name halatı, attribute sıfatı da yazıladı. Hotta. Mesela eğer bizler teklerge örgengen bulsak. Hotta attribute sıfatı da yazıladı. Hot şimdi ilan kılınır. Ve şimdi bunu kolaylık yolu. Bizler hot şuna kavalamız danı. Bunu. Yani bitti p2 ilan kıl. Hot şuna sani. Bana bir yerde şahzat dübcünet. Şahzat dübcünet. Yaşını 18 cönet ve P2'ye cönet diyemiz. Benim kurup dururken bulsanız bir de iki tane halatımızın indi doğru işlep kıymaktı. Yani şahzat name halatları ve person class name zor. Klasımız işlemi kaldı çünkü. Ne işlem yaptı ki? Demek yani bizler de korupturganızda indi bizler de işimiz yine de kıskardı. Yani aldığınca nispeten en çekini kıskardı. Yani bize bitti funksiyon yazı yapız. Bitti halat. Yani bitti funksiyon orkali indi bir neçe halatla bir kütü mümkün. Yani fakat yine kirekken peyde neyin halatı neme buluş gerekti. Ve yaş halatı neme buluş gerekti. Ve bizler de indi HTML halatımız kitme kitenlikte ozu yasa bar uğradı. Yani bizler de indi Ancak aldığın işimizden göre kolayrak bulur. Ve bizler bunu bitti kalıp ötkisiyken bulur. Yani umumi kalıptı. P1, P2 mez. Bunu yan uçurup. Umumi kalıptı bitti apke. Yani bitti ap diyen kalıp yazıp. Ve ap birden yani uzgar uçu yere tuhaf. Yani bizlerden birden etsek bu kalıptı uçurup. Yani var. Yok ki lit. Lit up. Umumiyi bitti uzgar uçu yaratı ol yapız. Ve bundan kilerdiğen malumatlarımız yani ne ola? Div. Yani karanızda kiyin.
G8 yazışta ihtiyat bulunuzlar, G8'de uğrap duradigen buran bir kalıp bulmasa bu muydu? Yani, mesela bizler mesela bir de person gibi özü yapbiz, person. Mesela person bayağı etkemizde name halatı birinci orunda mesela cevahır. Keyin age halatı 20. Keyin hot şunaqa. Birden Şahzot. Yaşı 18. Ho. Endi bizler mana şu ikkita holatimizni bitta qilib jo'natsak bo'ladi. Ya'ni bu yerga endi bu tek, ya'ni umumiy tek holatlarimiz person nimadan oladi bular? Mana bu yerdan oladi, bu yerga olib borib qo'yadi. Masalan, Javohirni olib borib, bu yerga Javohirni qo'yadi. Keyin yoshini bu yerga olib borib qo'yadi va Shahzodni ikkinchi person yasaydi. Ya'ni ikkinchi Shahzodni olib borib qo'yadi, keyin yoshini olib borib qo'yadi va bizlar bitta div ichida ikkita holatimiz paydo bo'ladi. Va bu yerda endi bunday emas, faqatgina up deb yozib qo'ysak bo'ladi. Nima uchun up? Bu o'zi div. Ya'ni umumiy div qaytaradi bunga. Keyin nimaga qaytarish kerak? Upga. Xo'p. Ya'ni ko'rib turganingizdek, mana ikkita holatimiz kelib kirib kelyapti. Endi ko'rayotgan bo'lsangiz, ishimiz anchagina soddalashdi. Ozgina emas, anchagina. Ya'ni bizlarda endi yana bitta obyekt kelayotgan bo'lsa, bizlar qo'rqmasdan shu yerga shunday yana bitta person ismi Bobur, yoshi 28 da. Ya'ni mana shu tartibda tezlikda yasab ketaveramiz, copy paste qilib yotmaymiz va mohiyatan tushunarli. Yangi person kelyapti. Name Bobur ekan, yoshi shu ekan va xuddi shu holatda bizlarda react holatimiz mana shu tartibda ishlaydi. Qisqacha qilib tushuntirganda, ya'ni funksional komponentda bo'ladi. Unga ya'ni umumiy holatlarni jamlab turadigan bir komponentamiz bo'ladi. Agar buni o'rab turadigan qolip bo'lish kerak keyin, masalan, shunchaki kelib turib mana buni yozib ketishimiz mumkin emas. Ya'ni 3 ta holat erkin holatda kelishi mumkin emas. Har doim ularni guruhlab turadigan bitta komponentamiz bo'lish kerak, masalan, div. Bunday qaraganda bitta tagimiz bo'lish kerak. U biron nima bo'lishi ham shart emas. Shunchaki bo'sh holatda ham bo'lishi ham mumkin. Chunki bo'sh holatda kelishi ham xato bo'lmaydi. Lekin bo'lishi shart. Ya'ni bir xuddi mana shu narsani tushunib ko'rsa o'zi o'ylaydi, bu komponentda kelyapti. Ya'ni mana shu qavslar ochilib va qavslar yopildimi, bu komponentda kelyapti deb o'ylaydi. Bu G8 da asosiy qoidasi. Ya'ni erkin holatda bitta ya'ni funksiya bitta holat qaytaradi. Ya'ni bir necha emas. Uni ichidagi bitta qaytaradi, uni ichida hay bir necha holatlari bor. Mana shu narsani tushunmasangiz qisqacha yetarli. Xo'p, React'imiz asosiy mana shu holatda ishlaydi. Bizlarga birinchi ko'rgan paytimiz, agar CMD, agar o'tgan safar ochgan ishimiz turgan bo'lsa, my app kodi. Ya'ni turibdi, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda xuddi shu holat takrorlangan. Ya'ni birinchi hamma narsa ishlayapti. Mana xuddi boyagi jamlab turadigan renderimiz bor. Biz hozir bu yerga xuddi shu narsani qo'ydik, render. Va renderimiz bu yerda ishlab, oxiri get element by id, bizlar query selector dedik. Rootga jo'nat. Ya'ni root oladdan chiqarib beradi. Bu yerda publicda HTMLda ko'rayotgan bo'lsa, xuddi shu narsani mana root degan idimiz bor, mana shu yerga chiqarib beryapti. Va bu narsalar bu yerda buni ichida bo'ladigan shu rootgacha kirib keladigan holatlarimiz bu yerda, ya'ni source komponentamiz ichida ishlaydi. Ya'ni har bir holatlar, har bir funksiyali holatlar hammasi shu yerda ishlab, natijani oxiri index, ya'ni bizlarda index JSON ekan. Index JSON'imizga jamlab, men yerdan masalan import export hali bular haqida aytaman. Bu darsimizga masalan Reactgacha bo'lgan JavaScriptda nimalar kerakligini ham qisman aytib o'taman. Va bularni hammasi qisqa-qisqa ko'rib boraveramiz. Xo'p, ya'ni hammasini jamlab oladigani ishni bitta qilib, keyin root holatimizga jo'natadi. Ya'ni root idimizga jo'natadi va idimiz qabul qilib, uni bizaga chiqarib beradi. Menimcha ishlayapti. Yarin start deyotgan bo'lsak. O, 3 sekunddan ko'p ketdi bu safar. Ya'ni hozircha
Hello ını bul yaptı. React bir de. Zaytans. Halatımızda. Şimdi bu yerden uçurup taşıyayım tane. H1 bulan. Hello. React. Ana. Xudo xolasa keyingi darsdan yana davom etamiz. Hozircha bugunga aytishimiz kerak bo'lgan qisqacha JavaScriptga, ya'ni birinchi React qanday ishlashi haqida darsimiz mana shundan iborat edi. Ya'ni bizlar o'ylab ko'ring, bu yerda qisqa Reactdagi holatimizni kodimizda yozdik. Hozircha hammasi shundan iborat. Agar dars yoqqan bo'lsa, like bosing va do'stlaringizga ham ulashing va izohlaringizni kommentariyalarda, fikrlaringizni, mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Xudo xohlasa yana keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar.